İngiliz'in English learning is, çüngenleriniz ve bana şunda hiç rayla neticelerde çıkanınız korunup durup dedi. Hatta energetik derecede hem uzgargansız. Bana birinci kegen vaktinizde negatif koprağı dedi. Hatta avazingiz bana bu dakika cerenglemez dedi. Hazır hatta avazingiz tam cerenglep çıkayıp dedi. Pozitifce, kursançili, kutarınki kayfiyat haması bilinip durup dedi. Men sizden fakirlenemem. Harakat kılın. Rahmat. Singan Rahmat. oynanayım toğırladınız. Singan oynanayım toğırladınız. Boş Kimge gelmediniz. etsem da kimge etsem ma özüme muammoyim mesela ota onam etişardi anu bularni yarashtirib qo'yish kerak deb ma ichimdagi bor anaqalarni bormasligimi sababini etsam mani hayotimga mani yarashtirib qo'yish uchun hech kim aralashgisi kelmas edi. Juda ham chigal masalan, juda ham chigal devurishardi. De keyin o'sha ben kutardimki birov hal qilib berishini. Yo'q ota-onam, yoki qaynana qaynatam kelib anaqa qilishligisini kutardim de. Keyin mana texnikalarni bajargandan keyin o'zimga o'zim aytdim. Nimaga mani oilammi, mani hayotimmi birov hal qilib berish kerak. Men o'zim yaxshi deyman, o'zim to'g'rilayman hammasini deb kuchim yetdi shu narsaga erishdim. Alhamdulillah deyman, juda ham xursand bo'ldim. Borib anaqa parixmaxirimga bordim. Mana shu bir oy o'tgandan keyin, mani o'qiyotganimni eshitganlardan keyin bordim. Qanaqa o'zgarishlar deb so'radilar. Ular ham mani ko'zlari chaqnab so'rab turibdilar. Lekin Naima opa dedim, men dedim xo'jayinim bilan yarashdim, bordim desam, parixmaxirim yig'ladilar. Juda ham xursandman, rahmat deb ularga ham minnatdorchiligimni bildirdim. Lekin rahmat Naima opa, siz sababchi bo'ldingiz deganimda juda ham ular ham xursand bo'lib boshqacha kayfiyatda qabul qiluvdilar, xursand bo'lib bashi yig'lab yubordilar. Lekin men o'zim ham juda ham xursandman ustoz, sizga alohida rahmat. Shunchalik bilimlaringizni qizg'anmasdan bizga o'rgatganingiz uchun juda ham minnatdorman sizdan. Katta o'zgarishlar bo'ldi, juda ham katta natijalarim bo'ldi. Qo'rquvlarim juda ham ko'p bo'lgan ekan. Oldin uyga, mana kelinligimda turib, uyga bormoqchi bo'lsam, qizli uyimga daje ruxsat so'rashga qo'rqardim. Qaynana qaynatamdan ertaga uyga borib kelsam maylimi deyish uchun men 3 kun repetitsiya qilardim. Oynaga qarab, nima desam ekan, ular nima deyishadi deb qo'rqib, o'sha repetitsiya qilgandagi gaplarimni eshitardim men. Men o'zimni sotib olib, qanaqa so'rab olardim o'sha gaplarni. So'rab olardim. Hozir bilaman, hayajonlanmay, prima aytaman, uyga borib kelsam maylimi deb, даже to'ylarga ham ruxsat berishmas edi. Mani qarindoshlarimni to'yi bo'lsa, kelganimdan keyin men to'yga chaqirishdi, taklif qilib. Lekin xo'jayinimga aytdim, qaynona-qaynotamga aytsam, ana 10 sol, men 10 solgacha yengil so'radim, yengil javob oldim, ruxsat berishdi, borib ana keldim. Yozilib keldim, xursand bo'lib, ana ruxsat berisharmikin deb oldin o'ylab, ichimga o'zimni qo'rquvimni yutib, juda ham o'zim anaqa ko'p chuqurlashtirib yuborgan ekanman deb anaqa anglab yetdim shu bloklarimni. Lekin qo'rqar ekanman ko'p. Mani nazdimda juda ham anu bahaybat, anu qo'rqinchli tasavvur qilardim hayotimni juda ham. Uy man uchun zindon, zindon tuzurardim. Yo'q, hozir o'zimni uyimdan tinch joy yo'q. Farzandlarim baribir o'zini uyi, tug'ilgan joyi, xursand bo'lib o'ynashadi. Lekin shu kunga yetguncha ham oson bo'lmadi. Ota-onam qiynalishdi, o'zim qiynaldim, farzandlarim qiynalishdi. Lekin alhamdulillah mana yorug' kunlarimiz bor ekan. Chiqdik o'sha kunlarga. Siz sababli ustoz, rahmat. Katta rahmat. Azizam, juda xursand bo'ldim.